o'n yettinchi trek yigirma birinchi kecha ey saodatli shoh deb davom etdi shahrizod devning bu so'zlariga jin ishonmabdi yolg'on aytasan debdi jin devga bu yigitdan chiroyli odam yaratilmagan bu yigit o'z zamonasining go'zalligi ko'rkida tanhodir ey singlim debdi dev takror aytaman u qiz bu yigitdan chiroyli lekin bir birlariga o'xshashliklari bor balki bular qarindosh urug' amma ammavachcha yoki xolavachcha bo'lsalar kerak bukur uchun shunday qiz xayf ko'tar buni bo'lmasa debdi jin uchib o'sha sen maqtayotgan qiz oldiga olib boramiz qaysi biri chiroyli ekanligini o'sha yerda ko'ramiz xo'p debdi de bu shubhani yechishda shundan qulay yo'l yo'q keyin u hasanni ko'tarib havoga uchibdi qohira shahriga borib tushibdilar yigitni o'rindiqqa da uyqudan uyg'otibdilar yigit uyg'onib qarasa otasining qabri yonida emasmish o'ngu so'lga qarabdi o'zini tamoman notanish boshqa bir shaharda ekanini sezibdi dodlab yuborishiga oz qolibdi jin sham yoqibdida seni bu yerga men olib keldim senga yaxshilik qilmoqchiman bu shamni ol uni ko'tarib anavi hammomga kir odamlar ichiga aralashib ket ular bilan to'yxona eshigiga bor yetib borgach hammadan oldin o'tib botirlarcha uyga kir uyga kirganingdan keyin bukru kuyovning o'ng biqinida tur xizmatchilar sozandalar yallachilar kelganda cho'ntagingga qo'lingni tiq to'la oltin bo'ladi ularga siqimingni to'ldirib oltin ber kelganlarning hammasiga shunday oltin soch hech narsadan qo'rqma hasan tushunolmay hayron bo'libdi bu qanday qiz nima uchun buncha yaxshilik hasan jin aytgandek ish qilibdi sham yoqib hammomga boribdi ot ustida bukrini uchratibdi boshda salla oltin chakmali kiyimlar bilan odamlar orasiga kirib boribdi har gal kelgan sozandalar yallachilarga cho'ntagidan hovuchlab oltin chiqarib beraveribdi hech kim hasanchalik pul qistirmabdi tezda yallachilar cho'ntagi dinor bilan to'libdi ular juda shodlanib ketibdilar odamlar hasanning husniga ko'rkiga hayron qolibdilar vazirning uyiga kirguncha shu hol davom etibdi darvozabonlar tashqaridan kelgan odamlarni ichkari kiritmabdilar shunda yallashlar agar bu yigit kirmasa biz ham kirmaymiz deb qat'iy turib olibdilar axir bizga hammadan ko'ra ko'proq shu yigit pul qistirdi yigit kirmasa qizni kuyovga bermaymiz debdilar hasanni kelin tushadigan uyga olib kirib bukuru kuyov yoniga o'tkazibdilar. amirlar vazirlarning xotinlari bilan saroy ma'murlarining xotinlari dahlizdan boshlab to kelinning o'rindig'igacha ikki qator o'tiribdilar har bir xotinning qo'lida yoqilgan sham bor edi ular ochiq o'tirar edilar xotinlar hasanning ko'rkiga yoqimliligiga husniga hayron qolibdilarda ixtiyorsiz unga moyil bo'libdilar yallachilar bizlarga faqat mana shu yigit dinor o'girdi bundan hech narsani ayamanglar aytganini qilinglar der emishlar xotinlar yigit atrofiga yig'ilib yuzlaridan chachvollarni olibdilar uning husniga mahliyo bo'lib qolibdilar har birlari yigit yonida bir yil bir oy hech bo'lmasa bir soat bo'lishni orzu qilibdilar yigitga sog'liq tilab shunday qizni shu bukuriga nikohlash uchun sabab bo'lganlarga qarg'ish yog'diribdilar sozandilar daflarni torlarni o'ynay boshlabdilar xotinlar chiqib kelibdilar ularning oralarida vazirning qizi kelar emish qiz g'oyat bezangan sochlari mayda qilib o'rilgan mushki anbarlar sepilgan qimmatbaho kiyimlar kiygan qo'yingchi ki, ertaklardagi hur uning oldida shunchaki bir qo'g'irchoq bo'lib qolarmish xotinlar uning atrofini oy atrofidagi yulduzlar kabi o'rab olibdilar hasan o'tirarkan qiz mag'rur holda yigitga yaqinlashibdi bukri o'rnidan turib o'pmoqchi bo'lgan ekan qiz yuzini o'girib orqaga tislanibdi shunda hasanga ilgarigidan ham yaqinlashibdi hamma kulib shov shuv ko'taribdi yallachilar qiyqiribdilar hasan ularga cho'ntagidan bir siqim oltin chiqarib beribdi ular yana ham shodlanibdilar bu qiz seniki bo'lishini istaymiz deyishibdi yallachilar hammalari yigit atrofini o'rabdilar bukurining yolg'iz o'zi sho'ppayib qorong'ida qolibdi hasan oldida xotinlar sham tutib turgan emishlar hasan shodlanib amakisining qizining oydek yuziga suhlanib qararmish mashota xotinlar hasan qoshida qizga yetti xil kiyim kiydiribdilar izoh mashota bezantiruvchi u har kiyim kiyganda alohida jozibador tusga kirar birini biridan ortiqroq ko'rib baho berish uchun aql shoshar emish bu marosim tugagach tarqashga javob berilibdi hammalari tarqalishibdi faqat hasan bilan bukur qolishibdi masha otalar qizni go'shanga kiyimini kiyintirish uchun olib kiribdilar ey yigit debdi bukri hasanga bu kech ehsonlaring bilan shod qilding bazmimizni qizitding endi uyingga ketmaysanmi hasan eshikka chiqayotib devga yo'liqibdi to'xta debdi dev bukri yotoqxonaga kirganda sen ham birga kir parda ichida o'tir qiz kelgach sening ering menman ko'z tegmasin deb bu nayrangni ishlatgan edim u ko'rganing bukri ot boqarlarimizdan biri deginda de, qiz yoniga o't yuzini och hech narsadan qo'rqma hasan bilan dev so'zlashib turar ekan bukri uyga kirib o'tiribdi dev sichqon suratida qo'lida bir idish suv bilan kirib boribdida chiylab chiyillabdi bu nima deb hayron bo'libdi bukri sichqon asta sekin kattalashib mushuk bo'libdi miyov miyov deb miyovlabdi yana kattalashib kuchuk bo'libdi vov vov deb vovurlabdi kuchuk kattalashib eshak bo'libdi bukurining yuziga qarab hangrabdi bukuri qo'rqibdi hoy kim bor yordam beringlar deb baqiribdi eshak kattalashib vahimali ho'kiz bo'libdi butun uyni egallabdi keyin u odam tili bilan so'zlabdi hay <gayf>, senga ey bukri ey xunuklar xunuki debdi u bukri qaltiray boshlabdi qo'rqqanidan tishlarining taqillashi ancha uzoqdan eshitilib turganmish senga yer torlik qildimi debdi dev mening mavshuqamdan boshqa xotin topmabsan bukri jim turgan javob ber deb baqiribdi dev bo'lmasa tuproqqa joylayman men gunohkor emasman debdi bukri meni zo'rladilar men bu qizning ho'kizdan sevgilisi bor ekanini bilganim ham yo'q tavba qildim meni kechir agar hozir bu yerdan ketmasang kun chiqmasdan oldin og'iz ochsang o'ldiraman kun chiqqachgina o'z yo'lingga ket bu yga qadam bosma debdida de, bukrining oyog'ini osmonga qilib qo'yibdi kun chiqquncha qimirlamay shu yerda o'tir men shu yerda poylab turaman hasan parda ichiga kirib o'tiribdi bir kampir qizni olib kelibdi hasanga parda orqasidan kelinni no ol o'g'lim debdi u kelin go'shangaga kiribdi kelinning ismi Sittul husun ekan u g'oyat mayus emish qiz o'z uz o'ziga o'ldirsalar ham men bu bukriga tegmayman dermish u qarasa go'shangada hasan o'tirgan emish ey suyuklim debdi qiz hali ham o'tiribsanmi men bukri bilan sherikmisizlar deb o'ylagan edim qanday qilib bukri senga yaqinlashsin qanday qilib u senga nisbatan mening sherigim bo'la olsin debdi mag'rurlanib hasan mening erim kim debdi qiz senmi yoki u ey sittul husun debdi hasan biz bu ishni bukridan qutulish uchun qilgan edik sening husningga ko'z tegmasin deb otang ataylab bukurini o'n dinorga yo'llagan edi qayg'urma u ketib qoldi qizning yuziga kulgi yuguribdi sen mening mehrimni oshirding debdi hasanga qiz keyin uning quchog'iga otilibdi ular qovushibdilar ayting ayting pechakgul chirmovuqni maqtovchilar bularni ko'rib qolmasinlar shoirning bu she'ri ularga juda mos cho'chib hasad elidan yordan uzoqlashma firoq dardida so'ng kezma dashtu tog' oshma tushun hasadga o'rin yo'q bu ishq mashabida hasadga zarba beru ishq bilan vidolashma raqib tanasidan qo'rqma bor visolga yaqin karashma nozga chida qil qanoatu shoshma muhabbat ancha og'ir narsa u ko'tarmoqqa agarda jonni ayar bo'lsang unda o'ynashma jin devga vaqt yaqinlashib qoldi tong otmasdan yigitni joyiga olib borib qo'yish kerak debdi hasan qattiq uyquda yotgan chog'ida dev uni ko'tarib uchibdi jin ham birga uchibdi hasan ko'ylakchan ekan tong otmasdan damashq shahriga yetibdilar dev hasanni damashqning bir darvozasi yoniga qo'yib o'zi havoga uchibdi tong otgach darvoza ochilibdi ko'chaga chiqqan kishilar bu chiroyli yigitni ko'ylakchan ko'ribdilar u uzoq zamon uyqudan qolgan kishi singari qotib uxlab yotgan emish birov bu kelishgan yigit bilan bu kecha qanday baxtli odam birga bo'lgan ekan desa ikkinchisi bu bebosh yigit kech bilan mayxonada mast bo'lib shu yerda uchib qolgan derimishlar hasan uyg'onibdi qarasa atrofiga odamlar to'planishgan o'zi bir darvoza yonida yotganmish u uh, hayron bo'libdi men qayerdaman sizlar nega to'plandingiz oramizda biror hodisa bo'ldimi deb so'rabdi hasan ular javob berishib erta tong biz qarasak sen darvoza yonida uxlab uh, yotgan ekansan shundan boshqani bilmaymiz kechasi qayerda eding deyishibdi men bu kech uyquga yotgan chog'imda qohirada edim debdi hasan odamlarning biri ko'k nori ichibsan desa ikkinchisi yong'oq tagida yotibsan uchinchisi sen jinni ekansan dermishlar axir o'zing o'ylab ko'rsangchi kechasi qohirada bo'lgan kishi ertalab damashda yotadimi xudo haqqi ey yaxshilar debdi hasan men rost gapni aytyapman kechasi misr edim kecha kunduzi basrida edim shunda kimdir essizgina yosh yigit devona bo'libdi deb yuboribdi odamlardan biri esingni yig' to'g'risini gapir debdi u kecha misrda kuyov edim dermish balki tushingda shunday bo'lgandir deyishibdi odamlar hasan qancha vaqt bukri bilan birga e o'tirgani so'ng yolg'iz uz o'zi qolgani kiyimlarini yechgani qiz bilan birga bo'lgani oltinlarini yashirganini eslabdi yo'q tush emas o'ngimda bo'lgan deb o'ylabdi shundan keyin u ko'chalarda sang'ib yura boshlabdi bolalar uning orqasidan ergashib unga har narsalar otishibdi unga tegajog'lik qilib o'ynashibdi u bir oshpaz do'koniga kiribdi oshpaz bahaybat gavdalik katta o'g'ri ekan u bu katta oshpazlik do'konini ham o'g'rilik orqasidan orttirgan ekan damashq aholisi undan qo'rqar ekan yigitning oshpaz do'koniga kirganini ko'rib uning ketidan yurgan katta kichik tarqalishibdi oshpazning dilida bolaga nisbatan muhabbat paydo bo'libdi u hasanga otalarcha g'amxo'rlik qila boshlabdi qayerdansan yaxshi yigit voqeani so'zla debdi oshpaz sen mening nazdimda dono ko'rinasan g'asan voqeani boshdan oyoq so'zlabdi ey yaxshi yigit debdi oshpaz tarixing qiziq ekan ajoyib voqealarni boshdan kechirgan ekansan lekin bu hikoyalarni sir saqla hech kimga aytma mana shu yerda men bilan birga tur mening bolam yo'q seni o'g'il qilay debdi oshpaz xo'p bo'ladi ota degan javobni beribdi hasan oshpaz darrov bozorga borib hasanga qimmatbaho kiyimlar olibdi keyin boshlab qozi yoniga olib boribdida hasanni o'g'il qilganini tasdiqlatibdi hasan damash shahrida oshpazning o'g'li bo'lib tanilibdi u oshpaz do'konida xazinachilik vazifasini bajara boshlabdi amakisining qizi sidtulusun tong g'ira shira yorishgan paytda uyg'onibdi biroq qarasa hasan o'rinda yo'q emish o'zicha tashqari chiqqan bo'lsa kerak deb o'ylab kelishini kutib o'tiribdi biroz vaqt o'tgach birdan qizning otasi kirib kelibdi u qizining otboqar bukriga zo'rlab berilgani uchun g'oyat xafa ekan agar qizim shu iflosga berilgan bo'lsa uni albatta o'ldiraman debdi vazir u o'rindiq yaqiniga borib sidtul husun deb chaqiribdi qiz otasining tovushini eshitib labbay debdida shodlanib chiqibdi otasi qarshida ikki bukilib ta'zim qilibdi qizning yuzlari yana ham porloq bir tusga kirganmish qizini shunday shod ko'rgach vazir g'azablanibdi ey la'nati debdi u sen shu otboqar bukurga shuncha shodlandingmi qiz kulibdi bas debdi u otasiga kecha u bukri ustidan odamlarni kuldirganingiz yetar erimning tirnog'iga ham arzimaydigan u bukrini yana eslatasizmi kechagiday yaxshi kechani men umrimda ko'rmaganman ortiq mendan kulmang u bukrini menga yana eslatmang vazir yana ham ortiqroq g'azablanib ko'zlari qinidan chiqa yozibdi qiziga baqirib bu yolg'onlarni qayerdan to'qiding hayf senga sen bilan otboqar bukuri birga bo'lganku debdi menga uni eslatmang hazil qilmang debdi qiz achchiqlanib otboqarni kulgi uchun o'n dinorga yollagan ekanlar o'sha vaqtdayoq ketib qolgan men go'shangaga kirgach erimni ko'rdim yallashlar uni menga oldin ko'rsatgan edilar u oltinlarni hovuchlab sochdi shu yerdagi sozandalar yallachilar va ba boshqalarning cho'ntagini oltin bilan to'ldirdi bu kech men shu ko'rkam yigit bilan birga bo'ldim otaning ko'ziga dunyo qorong'i bo'libdi ey badbaxt debdi u g'azab bilan nimalarni so'zlayotibsan aqling qayoqda ey ota mening dilimni vayron qilayotirsiz ezayotirsiz nega buncha o'zingizni bilmaslikka solasiz mening erim u ko'rkam yigit tashqariga chiqdiku vazir hayron bo'lib o'rnidan turibdi hojatxonaga kirib qarasa u yerda otboqar bukurini boshi yerda oyog'i osmonga ko'tarilgan holda ko'ribdi vazir hang mang bo'lib qolibdi ey bukri debdi unga vazir bukri uni jin deb o'ylab qo'rqqanidan javob bermabdi qissa shu yerga yetganda tong otdi shahrizod hikoya aytishni to'xtatdi yigirma ikkinchi kecha ey saodatli shoh deb gap boshladi shahrizod bukru qo'rqib javob bermabdi shunda vazir so'zla agar so'zlamasang mana shu qilich bilan kallangni olaman debdi ey jinlar podshohi debdi bukri shu yerga qo'yib ketganingdan beri boshimni ko'targanim yo'q rahm qil juda qiynaldim bu so'zni eshitib vazir nima deb valdiryapsan men jin emasman qizning otasi bo'laman debdi bo'lmasa debdi bukuri meni shu holga solgan dev kelmasdan oldin yo'lingga ket meni ho'kiz va jinlar mashuqasiga uylantirmoqchi bo'lgan ekansizlar bu ishga sababchi bo'lganlarga la'nat tur bu yerdan chiq debdi vazir unga men jindan ruxsatsiz sen bilan ketib aqldan ozganimcha yo'q jin menga kun chiqqandagina o'z yo'lingga ket degan kun chiqdimi yoki hali vaqt bormi chunki men kun chiqquncha bu yerdan qo'zg'almasligim kerak debdi bukri kim seni bu yerga keltirdi deb so'rabdi vazir kecha kechqurun men bu yerga yozilish uchun kirgan edim debdi bukro suv orasidan bir sichqon chiqib keldi chiyilladi borgan sari katta jonivor shakliga kiraverdi eng oxiri ho'kiz suratiga kirdi bir narsalar degani qulog'imga chalindi oyog'imni osmonga qilib o'zi yo'qoldi kelinga va meni unga nikohlaganlarga la'nat bo'lsin vazir unga yaqin borib murdorni joyidan tortib olibdi bu kun chiqqaniga ishonmay yugurgancha shoh huzuriga boribdi bo'lgan hodisani unga aytibdi vazir uyga kiribdi qizi bilan bo'lgan voqeadan taajjublanibdi voqeani bayon qil debdi u qiziga menga kecha ko'rsatganlari debdi qiz so'z boshlab chiroyli yigit kechasi men bilan birga bo'ldi men undan homilador bo'ldim agar ishonmasang xontaxta yonida uning sallasi o'rin ostida bilmadim nimadir bir xalta va uning kiyimlari bor otasi bu so'zni eshitgach go'shangiga kirib sallani qo'liga olibdi mavsaliyada ishlangan bu salla albatta vazirlar sallasidir debdi vazir o'z o'ziga o'ralgan narsani ochib bir bir ko'ribdi kiyimlar orasidan bir hamyon topibdi uning ichidan ming dinor pul bilan bir parcha qog'oz chiqdi. bu qog'oz qohira vaziri nuriddin o'g'li hasanning yahudiydan olgan ming dinor puli to'g'risida yozilgan tilxat ekan shamsiddin qog'ozni o'qir ekan hushidan ketib yiqilibdi birozdan so'ng boshini ko'tarib voqeaga tushunibdi kechagi yigitni bildingmi deb so'rabdi shamsiddin qizidan yo'q debdi qiz u debdi shamsiddin ochiq yuz bilan sening amaking mening ukam nuriddinning o'g'li hasan ekan bu ming dinorni u senga mahr uchun qoldirgan afsuski bu voqeadan men bexabar qolganman shundan so'ng vazir hasanning choponi yelkasida do'ppayib turgan chokni so'kibdi u yerdan bir xat chiqdi. xat ukasi nuriddin tilidan yozilgan emish xotiralarni ko'rib shu dami erib oqdim qayerda u yashamish yuz surib tavof etaman ayirdingiz meni undan yana so'rab boqaman yetishtiring meni unga qachon unga yetaman sherni tugatgach xatni o'qibdi unda basra vazirining qiziga uylanish tarixidan boshlab vafotigacha kechirgan kunlari o'g'li hasanning tug'ilish tarixi mukammal yozilgan ekan taajjubda qolib kamol shodlikdan titrarmish bu tarixlarni o'z tarixiga solishtiribdi ularning nikoh kunlari tug'ilish tarixlari bir biriga tamoman mos emish xatni olib shoh huzuriga boribdi voqeani boshdan oyoq so'zlabdi shoh hayron bo'libdi darrov voqeani yozishga buyuribdi vazir ukasining o'g'lini kechgacha kutibdi lekin u kelmabdi ertasi ham indini ham yetti kungacha kutibdi undan darak bo'lmabdi vazir o'zicha qandaydir hodisalarni xayoliga keltiribdi qissa shu yerga kelganda tong otdi shahrizod hikoya aytishni to'xtatdi